Assalomu alaykum aziz do'stlar, muhtaram mehmonlar, kanalimiz a'zolari, shuningdek Rossiyada yurgan aka-uka, opa-singillarimiz, sizlar uchun juda ham zo'r sharoit. Rossiyadagi FMS o'zining yangi dastur programmasini ochdi, mana saytini. Bu saytda siz o'zingizga qiziqtirgan patentingiz haqidagi ma'lumotlarga to'la-to'kis javob topa olasiz. Hozirgi kunda karantin davrida mana ko'pchiliklar tushunmayapti, 3 oy muzlatildi, nima qilish kerak? Buning uchun siz telefonda prosta brauzeringizni bosasiz. I bu yerga yozasiz L K M M S .mos .ru. Buning uchun sizda FMS bergan lichniy kabinet va unga kiradigan login va parolingiz bo'lishi kerak. Sizga FMS da berishadi, borganingizda bir marotabalik login va parol. O'shandan bemalol foydalanib, hozir ko'rsataman sizlarga qanday nima qilish juda ham udobno, juda ham nima bu 15-iyundan kechagi sanadan boshlab ishga tushdi bu tizim. Kimlardadir mana menda yozilgan iltimos, lekin bu amakivachamniki sizlarga, men hozir O'zbekistondaman, prosta ko'rsatib bermoqchiman. Vayti tepasiga loginingizni yozasiz, pastiga parolni vayti kiramiz. Familiyangiz, otchestvangiz hammasi to'g'riligiga amin qilasiz. Vashi patent, sizni patentingizdagi nimangizni tekshirasiz, o'zingiznikimi yo'qmi. Действительно до amal qilish muddati mana 11-oktabrgacha ko'rsatilgan. INNingizni tekshirasiz. Keyin telefon nomeringiz, u alohida qarang, mana yozilgan. Vam необходимо оплатить 5040 1 rubl da 12 avgustgacha. 2000 bu yerda yozilgan, siz 2020-yilning 12 avgustigacha 5341 so'm to'lashingiz kerak. O'sha sanagacha. Bu yerda boshqa hech narsa yozilmagan. Mana to'lash, bu yerda onlayn to'lash 1 oy, 2 oy mana ko'rsatilgan, 3 oy, 5 oy. Xohlasangiz sraz shu yerdan to'lashingiz mumkin. Mana bo'lmasa bankda to'langan kvitansiyangizni rasman jo'natsangiz, siz avtomatik tarzda mana fotografirovat kvitansiya QR kod orqali ham to'lashingiz mumkin. Mana shunchaki bu yerda yana yozilgan eslatma ko'rib oling aziz do'stlar. Если вы заплатили более 5 дней назад, demak yozib aytilyaptiki, siz masalan ko'rsatilgan sanadan 5 kun kechikib to'lasangiz, no оплата не видно. Оплатаңыз көрүнмөйөткөн болсо, вам необходимо прибыть в миграционный центр сектор А4. Сиз барышыңыз керек миграционный центрнин А4 секторуна. Бул жерде квитанцияңыз ham, паспортуңуз ham жаныңызда болуш керек, обязательно. Ва бул жерде квитанцияда номери болот, ошону көрсөтөсүз, идентификаторун төлөп, булар сизге көрсөтүп, эме кылып chiqarib beradi. Keyin mana bu yer juda ham udobno aziz do'stlar. Mana xohlasangiz tushunmagan savollaringiz bo'lsa, kontaktlariga telefon qilishingiz mumkin. Bora olmaydigan bo'lsangiz, mana sxema proyekt i kontakt. Chasti zadaemoy vopros, mana juda ham ko'p beriladigan savollar qiziqtirgan. Mana bu yerda ko'rsatilgan informatsiya oplater. Mana qachon to'langanligi, mana bu yerda bu amakivachamniki 21 oktyabrning 2019-yildan 5000 rubldan to'langan, u vaqtlari 5000 edi. Keyin aslida mana ko'rsatilgan, i qarang, e'tibor bering. Da 11-sentyabrgacha 5341 to'lash kerak. I yana oktyabrgacha, uni nima sirogi oktyabrgacha ku mana tepada ko'rinyapti. Yana 5000, короче, amakivachamni 2 oy to'laydigan oyi bor. Lekin hozir 2 oy muzlatildi deyapti, bilmadim qanday bo'lishini. Lekin mana shu yerda mana o'zi aniq ko'rilgan, vam необходимо, значит, 12 avgustgacha hozir
Kaysa oy hazır iyulni 16-nji sanasi masalan iyulda to'lamaysiz. Siz faqat 12-avgustda to'laysiz. Masalan bu amakivachamga tegishli. Mana azizlar, ozginada bo'lsa ham yordam bergan bo'lsam juda ham xursandman. Kanalimizda qoling, videomiz yoqqan bo'lsa iltimos podpisatsiya, like tugmachalarini bosing. Katta rahmat e'tiboringiz uchun.